Mana 200 dollar bugun ikkinchisi. Tortchi? Nima pulni olaymi? Yo'q, metrda tort. Nechiga? Tort. Nechi bo'ldi hozir? 55. Assalomu alaykum o'rtoqlar. Mana bugun yana dollar ruletkamizni boshlaymiz o'yinimizni. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab, поддержка qilib turasizlar. Zakazga kachalalarimiz tayyorlab qo'yganmiz. Mana qisqacha обзор qilib o'tib ketay. Optim narxlarda. Qorong'ida ko'rinmayapti. 60. Topilmading. Vay. Ushang shuni. Qorong'i ketdi, ko'rinmayapti. Torting. Pastga bitta tushiring. Torting endi. Qorong'i metr. Nechaga to'xtadi? 62. Ha? 62. 76. Topolmadi. Hozir qolgan bolalarni yo'q, PUBGchilar bor mana bu yerda. Yerda hozir ishkal qilib qo'ygan ekan, tozalayapti. Mana o'shani tozalayapti deydi. Jahon gangster. Uchrashuv ichida Tort. To'xta. Necha? O'zim chiqaraymi to'langan? Yo, necha shu? Tort endi, necha tort? Voy, o'zim chiqaraman-da. Tort. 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 Bo'ldi. Necha? Ushlab turar endi. 55. Topolmading. Tushang. Torting. Yana jicha torting. Jicha qaytaring. Bo'ldi. Necha? 60. Topolmadik. 73. Qani? Sabzichi? Sabzini kasalda bu. Tort. Necha deydi? Tushir pastga jicha. Tushir. Tushir. Tort yana tepaga. Tort. Qattiq tortish tepaga. Bo'ldi. Necha shu? Ye. Qarab olmadi. Qo'yib yuborini bo'ldi. O'lchab qarab olaver, qarab olaver, yoniga yana bitta metr qo'y. Metr bo'ladimi? Metrmi? Yo, tirsagingni qo'yibdi shuni. Yo'q, topolmadik. 88 edi, topolmadik. O'tgan safar ham shunaqa edi. Mana yana 200 dollarimiz yutilmadi. G'ijim bo'lib ketdi. Ertaga yana bitta qo'shiladi. Shundan kino ko'rindi.